Yo, WhatsApp, yo, YouTube, yo, Telegram, Instagram, Google Chrome, короче, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Fayzi va biz bugun dahshat seedlarni keyingi qismini olamiz, ya'ni 4-qismini. Sizlar esa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa boshladik do'stlar. Xo'p, bizning birinchi seedimiz. Xo'p, kreativga o'tkazib olamiz. Ключ generatsiya va 3 ta XXX seedini yozamiz. Buni ham hamma bilsa kerak, lekin shundan boshlayveramiz. O'zim ham har doim shu tugmalar ko'rinmas qilib qo'yibman, mayli. O'zim ham har doim shu yerda video olaman, chunki menga juda ham yoqqan. Ikkita qishloq bor, shunaqa ajoyib ikkita kuznitsa bor deganday va mayda-chuyda narsalar. Juda ham qulay, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Mana shu qishloqni ko'rishingiz mumkin agar XXX seedini yozsangiz, shu qishloq chiqadi va mana bu tomonda piramida bor. Hozir ko'rsaman, mana bu tomonda shu tug'ilishingiz bilan orqangizga qarasangiz bo'ldi. Shu yerda piramidani o'zi ham bor. Umuman olganda hamma narsa bor. Mana bu yerda kon bor, konni ichida hamma narsa temir degandek, ko'mir. Xullas, biz esa keyingisiga o'tamiz. Xo'p, bizning keyingi seedimiz esa Blaster 75. Legenda. Короче. Xo'p, endi esa dunyoni yaratamiz, hammasi joyida. Yaratilmoqda. Hop, mana bunday ancha yaxshiroq. Xo'p, endi bu yerda qishloq bormikan, yo'qmikan ko'ramiz. Cho'ta qanaqadir g'alati joyda paydo bo'ldik. Mana shu tomonlarga yuraylikchi, balki cho'l aralash qishloq bordir. Cho'lli biyomda uchraydigan qishloq bor, shunaqa qishloq bordir balki, yana bilmadim. Xuddi shunaqa biyom bilan cho'lda o'rtasida bo'lishi kerak edi, menimcha. Asosan faqat shunaqa holatlarda uchraydi yoki mana tomonda bormikan, keng yaylovda bo'lishi kerak qishloq yoki yo'qmi? Yoki bormi yoki yo'q. Mana bu yerda quduq bor ekan. Quduq bor ekan, demak yaqin atrofda qayerdadir piramida ham bor. Piramida bo'lishi kerak qatlaridadir, shetlarda. Qayerdadir mana piramida, mana piramida. Agar shu Blaster 75 ni yozsalaring, mana shu eslab qoldiraring, короче yo'lda. Mana shu yerga kelsalaring, mana shu piramida bor. Endi kimga kerak bo'lsa, agar mana buni buzasizlar ham mayli endi. Sandiqda nima borligini ko'rsatmoqchi edim, mana ko'rishga ulgurdinglar deb hisoblaymiz. Xullas, shunaqa narsalar bor edi. Biz esa davom etamiz. Bizning keyingi seedimiz esa Steve va 445 ni yozing debdi. Mayli, 445 ni yozamiz. Steve'ni keyingi safar, keyingi videoda endi. Xo'p, dunyo yaratilmoqda va mana bizning qishlog'imiz ajoyib rosa bug bo'lib ketgan. Baglashib ketgan, hammasi bitta joyga to'planib qolgan. Bitta nima 4 ta qishloq bitta joydami? Bilmadim, tushunmadim. Xullas, shunaqa holat, uylar va bug bo'lib ketgan. Mayta kuznitsa bor, bir dona. Mana ko'rishingiz mumkin qanchalik bug bo'lib ketganini. Mayta yana bitta qishloq bor ekan, ko'rmabman. Ajoyib. Bunisi ancha yaxshi ekan. Bunisida buglar oz ekan, bemalol kelib vijvaniya qilsa bo'ladi. Kelib bemalol yashab qolsangiz, tuda-suda deganday mayda-chuyda narsalar unchalik bug bo'lmagan videolar olsangiz ham bo'lar ekan. Juda ham yaxshi, biz esa davom etamiz. Bizning keyingi seedimiz esa robot. Hammasi katta harfda ekan. Xo'p, yaratamiz. Dunyo yaratilmoqda. Dunyo yaratildi. Voy, bu qorli biyom. Hamma joy o'rmonda qishloq bo'lmaydi-yu. Onasini yemsin, qishloq yo'q. Menimcha qishloq yo'q-da, bu seedda bor-ku, ko'nglim sezyapti bu. Hamma joy o'rmon. Cho'ta qishloq yo'q. Bu tomon ham o'rmon ekan. Hamma tomon o'rmon. Cho'ta qishloq yo'q batta. Cho'ta umidimizni uzaveramiz shekilli. Mayli. Mana tomonda yaylov bor shekilli yoki yo'qmi? Yoki ko'ramiz. Hozir ko'ramiz. Yaylov bo'lsa qishloq bo'lishi mumkin. Attak yoki yaylov bo'lmasa qishloq ham bo'lmaydi. Yo'q, o'rmon ekan. Hamma joy o'rmon. Aytdim-ku qishloq yo'q deb. Afsus, mayli. Bo'p turadi. Biz esa davom etamiz. Bizning keyingi seedimiz esa 67. 67. Qani ko'ramiz. Bu seedda qishloq bo'lmasa bo'lmaydi, qishloq bo'lish kerak. Qishloq topish kerak. Bu ham shunaqa biyommi? Bu ham o'rmon. Onasini yemsin. Bu 67 da bo'lish kerak edi biron narsa. Bo'lish kerak edi. Maytda hech narsa yo'q.
Hech bo'lmasa bitta qishloq chiqsa ham mayli deb bitta hech bo'lmasa 67 67. Aytgan chog'i biz yilda oxirigacha, yo'q, yilda oxirigacha emas, tug'ilgan kunimgacha 67 mingta bo'lishimiz kerak do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar shuning uchun. Biz esa qishloqni topolmayapmiz. Negadir bu yerda qishloq ko'rinmayapti. Afsuski bu sitda qishloq yo'q shekilli. Afsus, afsus. Mayli, agar kimni sidi chiqmagan bo'lsa, keyingi videoda albatta chiqadi. Agar siz ham bironta sid bilsangiz, albatta kommentariyada yozib qoldiring va Telegram kanalga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Ssilka opsiyaniyada bo'ladi. Hammaga rahmat. Hammaga arzimaydi. Ko'rishguncha deb qolamiz, xullas. Hammaga rahmat. Like bosib, obuna bo'lib qo'yish ham esingizdan chiqmasin. Mayli, hammaga suv